Assalomu alaykum, MTV telekanalining samimiy va qadri baland muxlislari. Barchangizga boshlangan yangi kun muborak bo'lsin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Barchangizga boshlangan tong xayrli va barokatli bo'lishini tilagan holatda biz o'z ish faoliyatimizni boshlaymiz. Demak, bugun 2017-yilning 8-sentyabr sanasi juma tongi yurtimizda olamshumul tarixiy voqea ro'y bermoqda. Sardor, namuncha shoshqaloqsiz? Tinchlikmi, Feruza? Bilasiz, men yangiliklarni aytishga o'rganib qolganman. Xo'p, lekin hozir emas. Unda qachon? Biz axir ko'rsatuvni endigina boshladik. Uning ustiga tomoshabinlarimiz bizni tanimay turganliklari bu tabiiy hol. Axir biz Shirchoy dasturini yangi boshlovchilarimiz-ku, unutdingizmi? Ha, unda mamnuniyat bilan men tanishtirib o'tsam. Yaxshi. Ruxsat berasizmi? Albatta. Demak, tanishing Shirchoy dasturining yangi boshlovchisi sizga biroz notanish bo'lib turgan inson Feruza Normatova bo'ladilar. Men esa taniganingizdek M-News dasturining samimiy va ko'rkam boshlovchisi Sardor Karimov bo'laman. Shunaqami? Kamtarga kamol, manmanga. Albatta, bu hammasi hazil. Yo'q. Hurmatli teletomoshabin do'stlar, bu siz tanigan bir qancha video kliplar hamda kinolar orqali mashhur bo'lgan Feruza Normatova bo'ladilar. Ana, bo'larkan. Albatta bo'ladi. Endi yangiliklar bilan tanishtirib o'tsam bo'ladimi? Yo'q, Sardor. Yana nimaga? Nega unaqa shoshqaloqsiz-a? Axir bobo kalonimiz Abu Ali ibn Sinoning badan tarbiya bu sog'liqni saqlashda ulug'vor usuldir degan o'g'itlarini eshitmaganmisiz? Menimcha siz fitness daqiqa sahifasiga navbat bermoqchisiz. Tushungan odamni sadaqasi ketsang arziydi. Unda marhamat, tomosha qilamiz. Boshqacha shirchoy bo'layotganga o'xshaydi, Feruza. Axir uni men tayyorlayapman-ku. Tayyor bo'lib qolgandir? Ha, deyarli tayyor bo'lib qoldi. Unda men sizga mana bu idishlarni olib beraman va tayyor bo'lgan bo'lsa, bemalol solishingiz mumkin. Ish ozgina qoldi, hozir tayyor bo'ladi. Ko'rsatuvimiz boshida aytmoqchi bo'lgan yangiligimni menimcha endi aytsam bo'lsa kerak. Umuman olganda, Sardor, sizni bu xushxabaringiz MTV'ni ashaddiy muxlislari uchun yangilik emas deb o'ylayman. Chunki bu festival borasida judayam ko'p reklamalar berib borilyapti. Nima bo'lganda ham bu yangilikni o'zim aytishim kerak. Ayting, Sardor, ayta qoling. Aziz yurtdoshlar, bugun Milliy telekanal tashabbusi bilan O'zbegim Milliy qadriyatlar festivali bo'lib o'tadi. Shu o'rinda barcha-barchangizni ushbu festivalga taklif etamiz va biz bilan o'tkazgan vaqtingizga achinmasligingizga kafolat beramiz. Festival doirasida siz Guinnessning rekordlar kitobidan o'rin olishi ko'zda tutilgan palovxon toraning rekord darajada tayyorlanishiga bevosita guvoh bo'lishingiz mumkin. Bunday imkoniyatni sizga faqat Milliy telekanal taqdim etadi. Va albatta sizlar uchun ajoyib konsert dasturi ham namoyish etiladi. Biz barchangizni poytaxtimiz markazida kutib qolamiz. Aziz muxlislar, Shirchoy dasturi davom etadi va studiyamizga ilk mehmonlarimiz tashrif buyurishgan. Ular bilan tanishib olamiz. Albatta, demak, bugungi mehmonlarimiz Alisher Navoiy nomli Davlat akademik katta teatri solisti, O'zbekiston xalq artisti Ramz Usmonov hamda ushbu teatrning yetakchi solistkasi Aziza Muhammedova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tashrifingizdan nihoyatda xursandmiz. Feruza, bilasizmi, Ramz akamiz
Shirchoy dasturiga begona emaslar. Ular birinchi mavsumda ham Shirchoy dasturida mehmon bo'lganlar. Sizni yana bir bor Shirchoy dasturida ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Rahmat. Ana o'shanda Telegram orqali ushbu suhbatni ko'rib juda ham mazza qilgandim. Mana bugun yangi mavsumda ular bilan yonma-yon o'tirib suhbatlashlik bizga nasib etmoqda. Bundan juda ham bag'oyatda mamnunmiz va yana bir bor sizlarga ko'rsatuvimizga xush kelibsiz deb qolamiz. Shirchoydan iste'mol qilib bemalol mehmonimiz bo'lishingiz mumkin. Erta tongdan kayfiyatlar qalay Ramz aka? Bilasizmi, kayfiyat juda ham a'lo. Sababiki mana shu har doim mana shu milliy TV deydi. Milliy TV bu juda ham bir biz butun oilamiz bilan, men o'ylamak nafaqat bizni oilamiz, butun hozir O'zbekistonimizda hamma bir sevib tinglayotgan kanallardan desam hech adashmagan bo'laman. O'sha milliy TV'ga bugun kelishimi bilib, kayfiyatim juda ham ko'tarildi. Sababiki bu yerda samimiy bir suhbat bo'lish kerak-da. Qanaqadir mana siz mana oldingi safar boshqa boshlovchilar bilan, hozir mana sizlar bilan o'tirmiz. Hamma boshlovchilar bir-biridan bir ajoyib, bir-biridan bir yaxshi bir so'zlar beradi. O'shaning uchun milliy TV bo'lganligi uchun ertalabdan kayfiyatimni yaxshi qilishga harakat qildim. Mana hozir kayfiyatimiz o'ylaymanki a'lo darajada. Demak, savollarni boshlaymiz va ilk savol yangi mavsumga tayyorgarlik haqida. O'zbek Davlat Akademik Katta teatri yangi 88-chi mavsumga qanday tayyorgarlik ko'ryapti? Bu safar qanday asarlar muxlislarga taqdim etiladi shu haqida? Bilasizmi, bu safarga bizni mana bu teatrimizni ochilishi, ochilish marosimi desak ham bo'ladi. Qolaversa mana bu tayyorgarliklar, mana shu bizni mana shu yilda 88-yilda 88-chi ochilish marosimida bizni juda ham oldimizga bir katta maqsadlarni qo'yganmiz. Men o'ylaymanki, shu maqsadlarni o'sha yilda oxirigacha xudo xolasa bajaramiz degan umiddamiz. Mana qolaversa hozir juda ham hozir hamma joyda reklama bo'lyapti. Mana o'zlaringiz bir qancha yoritib bordingiz, mana shu open air haqida agar gapiradigan bo'lsak, mana hozir teatrimizni ochilish marosimini aynan o'sha open air bilan boshlab bermoqchimiz. Birinchi marta emas, endi bu oldin to'g'ri bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin bizning teatrimizda hozir bu birinchi marta bo'lyapti. O'sha oldin misol uchun endi yashirish kerak emas, havas qilganmizda oldin. Mana misol uchun Germaniyalarda, Avstriyalarda o'sha teatrni oldida chet davlatlarda ko'rganmizda, o'shalarga havas qilganmiz. Bizda ham mana shunaqa konsertlar qilsak bo'larmikan, shunaqa qachon shunaqa narsaga erishar ekanmiz. Endi mana hozir bilasiz, hozir bizni operamiz ham nafaqat Germaniya, Avstriya, hozir butun dunyo bilan bellashiladi. O'shaning uchun bemalol hozir o'sha ruxsat berishdi. Hozir mana shu teatrimiz oldida mana shu open air'da qilmoqchimiz. Azizaxon, bilasizmi, ana shu katta konsert dasturiga tayyorgarlik haqida, undagi yangraydigan san'at asarlari haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Bu open air loyihasi haqida gapiradigan bo'lsam, masshtabli loyiha mo'ljallanmoqda. Tayyorgarlik bir oy mobaynida katta tayyorgarlik ko'rib kelmoqdamiz va bu konsertda muxlislarni, keladigan tomoshabinlarni nafaqat opera asarlari, balki dunyoga mashhur shlager qo'shiqlar, xalqqa yaqin taronalar ham o'z o'rnini egallagan. Aynan siz qaysi qo'shiqlar bilan qatnashyapsiz? Aynan men bu proyektda Besame Mucho qo'shig'ini ijro etaman. Nima uchun aynan Besame Mucho qo'shig'i? Axir u opera janrida emas-ku? Endi bilasizmi, bu qo'shiq tanlangandan maqsad shunaqaki, xalqchil, hammaga yoqimli tarona va yana bir tarafi shundaki, opera xonandalari nafaqat opera yo'nalishida, balki shunaqa klassik estrada yo'nalishida ham ijro eta olishi, ko'rsatib berish. Ramz aka, siz ushbu open air'ga qatnasha olmayotgan bo'lsangiz, yangi mavsumga alohida bir tayyorgarlik ko'rgan bo'lishingiz tabiiy hol. Siz o'z muxlislaringizni qanday ijrolar bilan hayratlantirmoqchisiz? Lazim hozir juda ham oldinda bir katta maqsad turibdi. Qolaversa xudo xohlasa mana shu oktyabr oyining oxirlarida o'sha premyera spektaklimizni hozir qo'ymoqchi bo'lib turibmiz. Giacomo Puccinining Tosca operasini qo'ymoqchi bo'lib turibmiz. O'shanda hozir men bosh rollardan Cavaradossi obrazini ijro qilmoqchiman. Bu spektakl haqida, bu obraz haqida juda ham ko'p gapiradigan bo'lsak, chunki oxiriga yetib bo'lmaydi. Sababiki juda ham bir nozik asar. Butun dunyo tan olib, butun dunyoni, hamma dunyoni teatrlari tan olib eshitiladigan o'sha spektakl. Unga o'sha hattoki bunga mana shu italyan tilini bilmaydigan odamlar ham bemalol kelib, agar misol uchun o'sha spektaklda o'tiradigan bo'lsa, o'sha nafaqat ashulachini o'zidan, xonandani o'zidan, o'sha musiqani o'zidan, hattoki o'shani nima kechayotganligini tushunib oladi. Bu shu darajada shunaqangi bir buyuk aligida yozilgan Puccini, o'sha Giacomo Puccini juda ham bir buyuk kompozitor bo'lgan. Buni juda ham o'ylab yozilgan opera. O'shaning uchun hozir o'sha faqat o'sha opera ustida ish olib boryapman. Qolaversa bu opera nafaqat o'zimizda, hozir oktyabr oyining oxirlarida bo'lsa, men bu dekabr oylarida o'sha Belarusiyaning Minsk shahrida Qashqo teatri bor. Ular ham katta teatr deydi. O'sha teatrga meni taklif tushgan. Xudo xohlasa o'zimizdan keyin o'sha Belarusiyaning Minsk shahrida borib o'sha spektaklni u yoqda ijro qilmoqchiman. Keling, shu o'rinda biroz mavzudan chetlashamiz. Ya'ni ajoyib yozuvchi O'tkir Hoshimovga ijodiy uchrashuvlarning birida savol berishgan ekan. Ya'ni
Sizni eng qimmatbaho asaringiz qaysi? Deganda ular hazilomuz tarzda meni ikkita qimmatli asarim bor. Bir o'g'lim va bir qizim deb javob bergan ekanlar. Haqiqatan bolajonlarimiz biz uchun eng qimmatli boyligimiz desak adashmagan bo'lamiz. Ayzaxon ma'lumotlariga qaraganda siz san'atkorlar oilasida tavallud topgansiz. Sizni san'atga kirib kelishingizga sababchi bo'lgan insonlar menimcha o'z-o'zidan ota-onangiz bo'lsa kerak. Shular haqida qiziqish uyg'otgan insonlar haqida, sizga ustozlik qilgan insonlar haqida va sizga eng katta maslahatlarini va yordamlarini aymagan insonlar haqida gapirib bersangiz. Dadam shu Davlat akademik katta teatrini solistlari, opera solistlari Muhammedov Nurmahmad va albatta bu sohada bo'lganlari uchun bu sohani qiyinchiliklarini ham hamma ikir-chikir tomonlarini ham biladilar va meni tayyorlab kelishgan shu yoshlik paytimdan. Oyim O'zbekiston davlat konservatoriyasini akademik xonandalik yo'nalishini fakultetida dotsent o'qituvchilar, dotsentlar va juda ham ko'p yosh opera xonandalarini shakllantirib, opera janrini o'rgatib, shu sohada faoliyat ko'rsatadilar va menga shak shubhasiz aytishim mumkinki, oyimni va adamni mana shu opera sohasida katta oyoqqa turishimni sababchilari shu insonlar, oyim adam juda minnatdorman va albatta o'zimni domlamam borlar. Shu Tsoy Sofiya Anatoliyevna konservatoriyada o'qigan paytlarim menga yo'l-yo'riq ko'rsatib, hozirgi kunga qadar oyim adam, birinchi navbatda oyim adam, ikkinchi o'qituvchim shu insonlarga minnatdorchilik bildiraman. Hech aytishmaganmi, qizim qo'y, opera san'ati juda ham qiyin. Undan ko'ra estrada yo'nalishini tanlasang, tezroq mashhur bo'lasan, orzularingga tezroq yetasan. Shu savolingizga javob tariqasida aytmoqchimanki, men aynan estrada yo'nalishida juda ham qiziqishim katta bo'lgan. Kichkinalikdan faqat estrada yo'nalishida aytganman, gruppalarga borganman, ijod qilganman va shu konservatoriyaga kirishdan oldin litseyga topshirayotganimda aynan estrada yo'nalishiga topshirmoqchi bo'lganman. Lekin oyim menga aytganlarki, qizim, qo'y, akademik bazani olginda 3 yil tahsil olgin, konservatoriyaga topshirayotganingda o'zing tanlaysan. Estradada ketasanmi yoki operada, bu o'zingga qo'yib beramiz degandilar. Xo'p, oyi deb men topshirganman, shu bilan 3 yil o'qib qiyinchiliklarni ham ko'rganman albatta, lekin shu o'qiganingiz sari, ichiga kirganingiz sari shu janr o'ziga tortar ekanda va shuna qilib konservatoriyaga topshirayotganda akademik xonandalik, ya'ni operaga topshirganman. Ota-onangiz niyatlari xolis bo'lgan ekan. Albatta. Keyinchalik rejada bormi estrada yo'nalishida ijod qilish? Bilasizmi, yo'q, men operani juda ham yaxshi ko'raman. Estradani ham albatta aytaman. Shunaqa tadbirlar bo'ladi, estrada ham aytishimiz mumkin, opera aytishimiz mumkin, lekin opera janri nima deydi? O'zini muxlisiga ega. Opera janrini yaxshi ko'rgan inson, opera janriga kirib kelgan inson uni ichiga sho'ng'igan sari mehri, muhabbati shu janrga oshiradi. Shuning uchun men kelgusida o'zimni katta sahnalarda, operada, aynan operada ko'raman. Shu o'rinda bir umumiy savol bermoqchiman. Musiqani tili bo'lmaydi, deyishadi. U qaysi til, qaysi yo'nalishda ijro etilishidan qat'iy nazar, haqiqiy dardini tomoshabin his qila oladi, deyishadi. Bu qanchalik to'g'ri? Bilasizmi, o'sha butun jahonda bo'lsa kerak, o'sha bilasiz o'zingiz juda ham, musiqa til tanlamaydi, din tanlamaydi deydi. Bu musiqa shunaqangi bir narsaki, uni o'sha o'zbeklar ham, nemislar ham, fransuzlar ham, italyanlar ham hammasi o'sha musiqa hamma birdek eshitadi. Hammaning quloqi bor, o'sha hammaning yuragi har xil bo'ladi hammaning, lekin quloq hammasi eshitadi. Agar masalan o'sha shu agar maqsadda agar bir aytadigan bo'lsak, o'sha Istiqlol san'at saroyimizda o'sha dunyoga mashhur bo'lgan italyan tenori Alessandra Safina konsert berdi. O'sha konsertda bilasizmi, sahnaga 5 yoshdagi bolacha gulob chiqib berdi-da, Safina bilan bitta ashula ozgina xirgoy qilishdi. Safinaning ashulasini, o'sha Incanto degan ashulasi bor, butun dunyoga mashhur bo'lgan ashula. O'sha ashulani o'sha yosh bolacha sahnaga chiqib, Safina quchoqlab turdi. U o'sha so'zlarini endi to'g'ri bilmasa ham, endi o'zbek bolasi-ku. U 5 yosh bola bo'lsa. Alessandra Safinani o'zim o'ylaymanki, agar 5 yoshligida o'zi ham aytmagan bo'lsa kerak, italyan bo'lsa ham. To'g'risida buni tan olish kerak. Sababi nimaga desam, mana o'zimiz san'atkormiz, misol uchun uyimda mana o'zimni 6 yosh o'g'lim bor, u qanaqangi mukam shu qiyinchilik bilan o'sha ashulalarni aytyapti-da, mana o'zim o'rgataman unga. O'sha italyan ashulalarini o'rgataman, o'sha klassikani o'rgataman, u qanaqangi qiyinchilik bilan o'rgatayotganimni o'zim bilaman-da. O'sha bolacha qayerdan ko'rgan Safinani o'sha ashulasini qarang. U italyanlik bo'lsa u. Uni Safina endi mana O'zbekistonga kelib, endi xalqimiz tanitgan bo'lsa, u bolacha sahnaga chiqib olib, Amore che io canto e pagina d'eterno deb ashula aytdi. Safina
to'g'risi, aslida gapiram yo'q, mikrofonda gapiram yo'q oldi. Shunaqa bo'ldi. O'sha bilan men sahnaning yonida zaklisda turdim. Sahnaning yonida turib, o'zim qanaqangi xursand bo'ldim, bilasizmi? Hattoki biz ham ijro qilmaganmiz 5 yoshligimizda, to'g'ri, o'zimizni o'zbek ashulamiz ijro qilgan bo'lishimiz mumkin, lekin u bolacha shunchalik bilib chiqib aytdimi, u demak o'shani ma'zini biladi. Nima deyotganini o'zi biladi. O'sha bola o'sha ashulani ijro qilib berdi. Butun hamma hayratda qoldi, Safinaning o'zi ham hayratda qoldi, shuning bilan biz ham hayratda qoldik, to'g'ri. Bizga ham. O'shaning uchun men o'ylaymanki, musiqa bu til tanlamaydi, dil tanlamaydi. Holat albatta. Bilishimiz bo'yicha aynan shu konsert dasturida siz ham birgalikda Safina bilan duet kuyladingiz. Taklif va albatta kuylangan duet haqida. Taklif asosan bizdan tushdi unga. Shunaqa bir rahbariyatimizdan tushdi, siz bilan ijro qilmoqchi, agar iloji bormi deganda Safina albatta birdan ha demadi, sababiki endi har uni reytingi juda baland ashulachi, endi butun dunyoga mashhur. O'shaning uchun hamma odam o'zini konsertida qo'rqadi, misol uchun begona bir yangi nomni chiqargani qo'rqadi. U sinovdan o'tkazish kerak. Siz bilan tanish bilishligi yo'q. Yo'q, men bilan tanish bilishligi yo'q. Endi men uni ashulalarini juda ko'p ijro qilganman. Shunaqa bildirilganda Safina aytdiki, men eshitib ko'rishim kerak dedi. Eshitib ko'rishim kerak deganda Samarqandda shaftonlar bo'ldi. O'sha shaftonlarda biz sahnaga chiqishimizdan oldin ikkalamiz bir tomondan chiqdik. O'sha bir tomondan chiqqanimizda o'shanda ozgina gaplashib qolganimizda keyin men aytdimki, mumkinmi sizga men bitta sizda ashulangizda men ijro qilganman, o'sha ashulani sizga qo'yib bersam deb shuna telefonimda ashulasi bor edi, o'zim aytgan ashula, o'shani qo'yib berganimda Safina bitta narsada hayron qoldim, to'g'risi bunaqa deb o'ylamagandim, lekin shunaqangi bir haqiqiy ko'ngli toza inson ekan. Juda ham samimiy. Shunaqangi samimiy inson ekan, ko'ngli toza. Shuna eshitib ko'rdida, shuna qo'limga qaytarib berib, ramiz dedi. Mashu bo'lgan narsada men hozir endi buni yonimdagi hamma o'sha yerda tanishlar bor edi, hammasi endi guvoh bo'lib turibdi. Ramiz dedi, bitta narsa aytaman, bunaqa ashula ijro qilma dedi. Sen juda zo'r ashulachisan. Men seni ashulangni bilaman. Bunaqa ashula qaytib aytmagin. Sen o'zing aytadigan ashulang bor. O'sha operalaring bor, haqiqiy operalar bor. O'sha operadan sen zo'rsan. Bunaqa ashula aytmagin. Sen o'zingni o'sha teatringda operalarni ijro qilgin. Sen opera bilan butun dunyoga tanilib ketsan. Senda juda ham go'zal ovoz bor degandan keyin, ancha o'zim ham hayajonlanib qoldim. Shunaqa bo'ldi. Shu bilan keyin shunga o'sha men edi, o'sha siz bilan duet aytmoqchi bo'lgan deganimda, bo'pti. Bo'lmasam o'sha konsertimda sen bilan bitta duet ijro qilamiz deb ona qildim. O'shanda men bir uni eng yaxshi ashulasi bor. O'shani birga qilsak maylimi degandim. U aytdiki, hozir ozgina tomog'im shamollagan, mayli Toshkentga borsak buni, mana shu tadbirdan keyin Toshkentga borsak buni hal qilamiz. Agar o'sha konsertgacha yaxshi bo'lib ketsam, tomog'im yaxshi bo'lib ketsa, o'sha ashulani ijro qilamiz. Agar ozgina noqulaylik sezadigan bo'lsam, men o'zim aytaman, ikkalamiz o'shani birga aytamiz dedi. Keyin bo'pti mayli deb shuni kutdim. Repetitsiyaga borganimda keyin men unchalik yaxshi bo'lmadim. Mana shu ashulani ijro qilaylik deb yaxshi bir neapolitan ashula bor, Dichitinchilo Vuyo degan, bu juda ham mashhur kompozitor, o'sha italyan kompozitori Falvo degan kompozitor bor, o'sha ashulasi butun jahonga mashhur. O'shani birga ijro qilaylik dedi. Keyin aytdim, bo'pti, bo'lmasa o'shani ijro qilamiz deb. Tadbirda o'sha narsani ijro qildik. Kutib olish qanday bo'ldi? Kutib olish, men to'g'risini aytadigan bo'lsam, hozir buni taassurotlari juda ham katta. Men o'zim gapira olmayman, lekin agar konsert dasturida mana Aziza singlimiz o'tirdi, taassuroti shu. Men to'g'risini aytadigan bo'lsam, sahnaga chiqqanimda o'zimda emas edim, lekin bilaman, bizni o'zimizni muxlislarimiz haqiqatdan mana juda ham bir yaxshi ko'rishar ekan xalqimiz. Juda ham katta qo'llab-quvvatladi, hattoki o'sha ashula ijro qilganimda ko'plar o'sha oldi qatorlarda qanaqadir ko'p qiyqiriqlar, ko'p qiyqiriqlar bo'ldi. Ko'z yoshlarimni ko'rdim, hattoki shunaqangi zal turib qarshi oldi, lekin men bunaqa bo'lishini to'g'risi kutmagandim, lekin juda ham zo'r bo'ldi. Albatta, bunaqa muvaffaqiyatlar haqida eshitganimizdan keyin bizni ham beixtiyor jonli ijro eshitgimiz keladi, lekin yaxshi qo'shiq ijro etish uchun qorin menimcha yengilgina to'q bo'lishi kerak, shunaqami Ramzi aka? Anglagan bo'lsangiz, biz sekingina oshxonaga o'tsak ham bo'ladi. Albatta, bu gap ayollarimizga tegishli, ularni oshxonamizga taklif etamiz. Ertangi reja hamda maqsadlaring uchun salomatliging va kuch-quvvating yetarli darajada bo'lishini istasang, iste'mol qilayotgan taoming sifatli va foydali bo'lsin degan ekan faylasuflardan biri. Demak, bizga bugun foydali nonushtani Azizaxon Muhammedova tayyorlab beradilar. Demak, bizga qanday mahsulotlar kerak bo'ladi? Bizga kartoshka, qaynatilgan kartoshka, ozgina un, ko'katlar, sog'liq uchun foydali va albatta tuxum va qovurib olishimiz uchun yog'. Aha. Demak, mana shu mahsulotlar bizga foydali nonushtamiz uchun kerak. Bu nonushtamizni nomi nima biladi? Kartoshkali quymoq. Xo'sh, nimadan boshlaymiz? Eng birinchi navbatda kartoshkamizni koptirishga savolamiz. Va siz tuxumni singdirib bersangiz, tuxumni chiqaramiz. Hurmatli ayollarimiz, biz sizlardan shirin bir ajoyib nonushtani kutib qolamiz va biz Ramzi aka siz bilan suhbatni davom ettiramiz. Bemalol. Savollarga yana to'xtaladigan bo'lsak, bilasizmi,
har bir inson yoshligidan kimgadir taqlid qiladi yoki kimgadir o'xshashni xohlaydi. Buni biz san'atni kumer deb aytamiz. Sizning san'atni kumeringiz kim bo'lgan? Shu operaga kirganimdan keyin menda juda ham bir katta taassurotlar qoldirgan, hattoki o'sha bir o'zimni ustozim hattoki ko'p marta o'sha darslarda aytishardi. O'g'lim, mana shu insonga o'xshashingni xohlayman, mana shu opera san'atkoriga o'xshashingni xohlayman deb, mana har doim o'sha Luciano Pavarotti bo'lgan, bizni to'g'risini aytadigan bo'lsak, biz ustozimiz, u buyuk san'atkor, o'sha insonga Luciano Pavarottiga o'xshashni juda ham xohlagan, mana kumerim desam hech adashmagan bo'laman. Hozirgacha uyimda qanchalik disklar bo'ladigan bo'lsa, plastinkalar bo'ladigan bo'lsa, hammasi o'sha boshqa san'atkorlarning ham bor, boshqa opera xonandalarining, lekin albatta Luciano Pavarottiniki, mana o'sha Luciano Pavarottini kumerim deb ayta olaman bemalol. Ma'lumotlarga qaraganda siz o'sha rubob chalishga o'qigansiz, qolaversa maqom yo'nalishiga juda ham qiziqishingiz baland bo'lgan. Hattoki O'zbekiston Davlat konservatoriyasiga ham maqom yo'nalishiga hujjat topshirgansiz. Maqom yo'nalishiga qiziqqan inson opera yo'nalishida tahsil olishi yoki ijod qilishi, umuman ish faoliyatini olib borishi qiyin emasmi? Albatta, endi bilasizmi, nima desam ekan, o'zim hech qachon o'ylamaganman bu narsani. O'zim hayotimda mana shu opera san'atkori bo'laman deb hech qachon o'ylamaganman. Men nafaqat men o'zim o'ylamaganman, hattoki uyimdagilar ham hech qachon shunaqa deb o'ylamagan. Endi bu inson baribir aytadi-yu, peshonaga yozilgan narsa bo'ladi. Peshonada shu narsamiz bor, shu narsa yozilgan ekan, men opera san'atkori bo'ldim. Endi o'sha opera yo'nalishiga juda ham keyin o'sha kirganimdan keyin qiziqishlarim ortib ketdi. Bu narsani men juda ham bildimki, murakkab kasb bilan birgalikda bu juda ham jiddiy kasb ekan. Ko'p chet davlatlarga mana konkurslarga borganimda, ko'p chet davlatlarga konsertlarga borganimda, o'sha festivallarga borganimda o'shani bildimki, bu opera san'atkori juda ham san'ati juda ham jiddiy kasb. Demak, oshxonaga yuzlanamiz. Ferizaxon, Aiza, qanday ketyapti jarayon? Taom tayyor bo'lib qoldimi? Albatta, biz hozir qirg'ichdan chiqarilgan kartoshkaga nima qo'shdik? Ko'kat qo'shdik, un qo'shdik va tuxum qo'shdik. Albatta tuz, tabga ko'ra tuz. Endi qizishini kutamiz va hozir qovura olamiz. Hozir tayyor bo'ladi. Bu qizguncha sizga bir savol bersam ijodingiz yuzasidan. Mana shu yakunlangan mavsumda qanday xalqaro festivallarda, tanlovlarda ishtirok etdingiz va qanday asarlar bilan? Odatda xonandalar ko'rik-tanlovi yoki kuzda yoki bo'lmasam bahorda bo'lib o'tadi va men oxirgi ishtirok etgan ko'rik-tanlovim Krasnoyarskda bo'lib o'tdi. 15 ta yoki 16 ta davlatdan ishtirokchilar ijro etishdi. Men bu yerda qatnashdi, ha. Men bu ko'rik-tanlovda albatta o'zimizdan xalq qo'shig'ini hamda ariyalar, operadan ariyalar, Razina ariyasi, Lyubash ariyasi. Albatta opera shunaqa janr bo'lgani uchun, chet el janr bo'lgani uchun asosan konkurslarda xalq qo'shig'ida o'zingizni davlat qaysi davlatdan ishtirok etgan inson o'sha davlatni yuzini ko'rsatgan holda xalq qo'shig'ini ijro etadi. Qolgan shartga ko'ra shu asosan Italiya yoki rus operasi yoki fransuz kompozitori operasidan ariyalar ijro etamiz. Ham yaxshi. Bu demak, Feruza, shu o'rinda qarshi bo'lmasangiz bitta jonli qo'shiq eshitsak. Nega qarshi bo'lar ekanman? Albatta, o'z boydan beri shuni kutib turibman-ku. Hozir men ijro etib beradigan narsam, asarim, Santaluchi. Sul mare luce calastro d'argento placide l'onda prospero il vento sul mare luce calastro d'argento placide l'onda prospero il vento uniti alla Margherita mia, Santa Lucia, Santa Lucia, veniti alla gli, Margherita mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Menimcha uyqudan voz kecholmayotgan yurtdoshlarimiz allaqachon uyg'onishdi. Qanaqadir boshqa olamga kirib ketasiz. Albatta. Haqiqatdan iste'dodingizga gap yo'q. Rahmat. Albatta. Feruza, taxminan qancha qoldi nonushta tayyor bo'lishga? Mana biz taom tayyorlashni boshladik. Qani? Rahmat. Bungacha biz yana suhbatni davom ettiramiz. Bemalol. O'z aslidan aramizga nechta tilda qo'shiq kuylay olasiz?
Biz bilasizmi, o'sha opera qanaqa tilda yozilgan bo'lsa, o'shani kuylaymiz. Fransuzcha misol uchun operalar bor, ruscha operalar bor, italyancha operalar bor, nemischa operalar bor. O'zimizda o'zbek tilida operalar bor. Ingliz tilida hali aytganim yo'q, lekin agar ingliz tilida ham agar takliflar tushadigan bo'lsa, inglizcha operalar ham bor. Agar misol uchun taklif tushadigan bo'lsa, Angliyadan misol uchun bemalol o'sha ingliz tilida ham aytishim mumkin. Endi hozir asosan chet davlatlarda ijro qiladiganim hozir italyan tilida va fransuz tilida o'sha operalarni ijro qilib turibmiz. Demak, navbatdagi savol umumiy Azizxon Ramiz aka, qaysidir asarni kutib yashashi mumkin ijodkor. To'g'rimi? Kuylash istagi bo'lishi mumkin. Sizda qanday, masalan, qaysi asarni kuylashni xohlardingiz? Qaysi asarni dunyo miqyosida ijro etishni xohlardingiz? Men bilasizmi, men buni oldindan bir misol uchun qanaqa desam ekan, aniga qilib qo'yganman, oldimga maqsad qilib qo'yganman, o'shani orzu qilib qo'yganman, o'sha narsani men o'sha asarda ijro qilar ekanmanmi degan nima qilganman. Xudoga ming shukr, mana shu kunlarga juda ham yaqin qolmoqda. Mana boya aytib o'tganimdek, masalan, oktyabr oyini oxirlarida o'sha Giacomo Puccini o'sha Tosca spektaklidan, Tosca operasidan Cavaradossi spektakli obrazini men orzu qilganman. O'sha operadan ozgina tushunib, o'sha opera nimaligini bilib boshlaganimda o'sha partiyaga sabab eshitib, o'sha narsani ustida haligi bo'lib qolganman. Hayron qolganman. Yuragimda mana qanaqadir juda ham katta bir uchqun uyg'otgan o'sha opera. O'sha aynan Luciano Pavarotti o'sha Metropoliten operada ijro qilganda, o'shanda zal yarim soat 45 minut Luciano Pavarotti'ni qo'yib yubormagan. Xudo xohlasa, men o'sha narsaga sekin-sekinlik bilan o'ylagan maqsadlarimga hammasiga sekin-sekinlik bilan erishib kelmoqdaman. Xudo xohlasa, o'sha oktyabr oyining oxirida o'sha spektaklni o'zimizda ijro qilaman. Keyin qolaversa, mana hozir Belarusiyaning Minsk shahrida katta teatrda ijro qilaman. Undan keyin Xudo xohlasa, o'sha spektaklni aynan Astana opera Qozog'iston Astana shahrida ijro qilaman. Xudo xolos, undan keyin Gollandiya Amsterdamda xudo xolos o'sha spektaklni ijro qilmoqchiman. Men Ramiz aka orzu qilingan asarni keling, birinchi sahnada emas, Shirchoy dasturida ijro qilamiz. Agar qarshi bo'lmasangiz. Mayli, endi mana shu kunga, mana shu orzu qilgan narsamiz shu kunga ekan. Men albatta endi bu narsani mana shu milliy kanalda Shirchoy dasturida mayli ozgina ijro qilib beramiz. Marhamat. O dole shi ba shi o lan guide carezze mena tria fremente le belle forme di sempre il sogno mio d'amore l'ora è fuggito e muoio disperato e muoio disperato tanto la vita. Ofarin, gap bo'lishi mumkin emas. Orzuingizga yetganingiz bilan chin yurakdan tabriklaymiz aka. Demak, mana shunday qo'shiqdan so'ng foydali nonushta inson uchun juda ham zarur. Tayyor bo'ldim? Tayyor. Unda tanovul qilib ko'ramiz. Bilka. Ramiz aka, marhamat qilasiz. Qizlarimiz tayyorlashgan nonushtadan bahramand bo'lishingiz mumkin. Tanovul qilib ko'rishinglar mumkin. Qani? Tanovul qilish kerakmi o'zi? Albatta, albatta. Shukrlashiroq bo'lar ekanmiz yana. Albatta. Menimcha yomon emas. Ajoyib. Qo'lingizdan dard ko'rmasin, rahmat. Odatda ovqat tayyorlanadigan ko'rsatuvlarda mehmonlarimiz yoki boshlovchilarimiz ana shunday tanovul qilgandan so'ng so'zni albatta aytishadi. Biz
Hozir bu so'zni majburligimizdan emas, haqiqatan ham aytamiz. Demak, haqiqatan ham kartoshkali quymoq nonushtasi juda ham mazali tayyor bo'libdi. Va ayni shu o'rinda aziz tashrif buyurgan mehmonlarimizdan yurtdoshlarimiz uchun atalgan eng chiroyli niyatlarni eshitamiz. Milliy kanal muxlislariga, hammasiga baxt omad tilayman. Qolaversa o'sha milliy kanalda ishlayotgan barcha ijodkorlarga mana shunaqangi bir go'zal ko'rsatuvlarni, mana shunaqangi bir ajoyib suhbatlarni bundan da ko'paytirib, o'sha xalqimizni, butun o'sha muxlislarimizni hammasini xursand qilib olishni tilab qolaman hammasiga. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sog' bo'lingizlar. Azizxon, marhamat. Marhamat. Yurtimiz tinchligiga ko'z tegmasin. Xonadonlarimizdan fayzu baraka hech qachon armasin. Ko'ngil xotirjamligi har bir insonda doimo yonida bo'lsin. Va albatta barcha milliy kanal muxlislarini va O'zbekiston ahlini 9-10 sentabrda bo'lib o'tadigan Open Air'ga taklif qilamiz. Albatta, tashrifingizdan biz ham bag'oyat xursandmiz. Oldindagi rejalar, hammasi loyihalar amalga oshishiga chin dildan tilakdoshmiz. Mana shunday alo kayfiyatda shirchoy dasturini davom ettiramiz. Bizning navbatdagi mehmonimiz milliy va zamonaviy taqinchoqlar yasovchi hunarmand Feruza Qurbonova, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xayrli tong, kuningiz xayrli bo'lsin. Rahmat. Biz sizni studiyamizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz va sizni shirchoy ichishga taklif etamiz. Rahmat. Marhamat, bemalol shirchoydan ichib aziz mehmonimiz bo'lish imkoniyatiga egasiz. Rahmat. Biz esa o'z-o'zidan savollarga o'tishdan oldin bir narsani aytib o'tmoqchiman. Stolimiz ustida turgan turli xil taqinchoqlar barcha o'zbegimni ayollarini menimcha befarq qoldirmasa kerak. Albatta, to'g'risini aytsam, ko'zlarim quvonib o'tiribman. Ayniqsa sizni. Juda ham chiroyli, ayniqsa milliy taqinchoqlarni juda ham yaxshi ko'raman. To'g'risi, sizni tashrifingizdan hammadan ko'ra men ko'proq xursand bo'ldim. Albatta, Feruzani bugun sizga beradigan savollari juda ham ko'p. Albatta. Undan oldin bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Hozir sizni Feruza hunarmand deb tanishtirdilar. Men sizni zargarlikka ko'proq aloqador inson bo'lsalar kerak deb o'ylab turgandim. Zargarlik bilan aloqasi bor bo'lgan joyi ham bor kasbimni. Aslida bu kasb hozirgi zamonda yangi yo'nalish hisoblanadi, ya'ni milliy zamonaviy uslubdagi taqinchoqlar yasovchi hunarmand hisoblanaman. Ya'ni milliylikni zamonaviylik bilan uyg'unlashtirgan holda taqinchoqlar yarataman. Masalan, misol uchun mana bu tilla qoshlar bilamizki, qadimda tilla qoshlarimizning asosi va tepa qismlari kumush yoki tilla qimmatbaho metallardan bo'lgan. Hozir esa hammani qurbi yetadigan va hamma ham shu milliy taqinchoqlarni taqishni xohlaganligi uchun biz zamonaviy metallar va munchoqlar bilan foydalangan holda mana shunaqa milliy va zamonaviy uslubda tilla qoshlar o'ylab topganman. Tilla rang va kumush rang va zebigardonlarni ham milliy zamonaviy uslubda ishlab, shunaqa zamonaviy ruh bag'ishlab taqinchoqlar yarataman. Bu qiziqish nimadan keyin hosil bo'ldi? Yoki oila a'zolaringizda kimdir shu kasb bilan shug'ullanuvchi insonlar bormi? Yo'q, oilamizda hamma har xil kasb egasi. Kimdir tibbiyot sohasiga qiziqadi, kimdir jurnalistika, kimdir buxgalteriyaga qiziqadi. Men esa mana shu sohaga qiziqqanman. Bu sohaga oilamni umuman aloqasi yo'q desam ham bo'ladi. Men o'zim milliylikka juda ham qiziqaman, lekin zamonaviy uslubda ishlashni yoqtiraman. Ko'cha-ko'yda atlas adras liboslarini kiygan, milliy taqinchoqlarni taqqan qizlarni ko'rganimda havas bilan qarardim oldin va hamma narsaga e'tibor bilan qarayman. O'sha adraslarni atlas milliy matolarimizni gul ranglariga, hattoki gullariga va taqinchoqlarning bir-biriga bo'lgan uyg'unliklariga e'tibor berib yurardim va har bitta bo'lgan moda ko'rgazmalari, ko'rgazmalarga hammasiga qatnashib borardim va juda ham ko'p o'zim ustimda ishlab bu sohaga kirib kelganman. Biror bir insonni siz mana shu taqinchoqlar bilan hayratlantira olishingiz uchun sizdan bu nimalarni talab qiladi? Hayratlantirish uchun odatda insonda kichkinda bo'lmagan qobiliyat bo'lish kerak. Men o'zimni juda ham qobiliyat sohobasi deya olmayman, lekin o'sha ichimdagi kelgan fantaziyalarni, yangiliklarni shu ijodimda ko'rsatib berishga harakat qilaman va bundan odamlar qanaqadir darajada hayratlanib, kimgadir ma'qul bo'lsa xursand bo'laman. Bitta tilla qoshni tayyorlash uchun sizga qancha vaqt kerak bo'ladi?
bu oldin aytib o'tganimdek, fantaziya yaratish jarayoniga bog'liq. Ilhom kelganda, ilhom albatta. To'g'ri, har bir ijodkor ilhom bilan asosan ishlaydi va menda ham xuddi shunaqa holat. O'sha narsani qanaqa oldin tasavvur qilib olaman, eskiz qilib olaman. Keyin jarayon shundan boshlanadi. Uni bajarish jarayoni unchalik qiyin emas. Eng asosiysi o'shani yaratilish, fantaziya. O'sha yaratish, o'tirib o'ylash, uni qanaqa qaysi toshni, qaysi metalni qaysi joyga qo'yish, o'sha jarayon eng ko'p vaqt oladigan jarayon. Menimcha katta sabr talab qiladi. Juda ham katta sabr kerak bo'ladi. Bugun bo'lib o'tadigan O'zbekim milliy qadriyatlari festivalida siz ishtirok etyapsiz. Albatta bu festivalga nafaqat yurtdoshlarimiz, balki chet davlatlardan tashrif buyurgan mehmonlar ham taklif etilgan. Siz ularni qanday taqinchoqlar bilan hayratga solmoqchisiz? Yangiliklarimiz juda ham ko'p. Aytib o'tganimdek, milliy va zamonaviy uslubda ishlaganimiz sababli shunaqa uslubda juda ham ko'p yangiliklar olib chiqmoqchimiz. Buni esa festivalga tashrif buyurganda guvoh bo'lishingiz mumkin. Menimcha sizga ham, menga ham, qolaversa bizni tomosha qilayotgan tomoshabinlarimizga ham buni yasalish jarayoni qiziq bo'lsa kerak. Bir qandaydir taqinchoqni teletomoshabinlarimizni ko'z o'ngida yasab berishingizni iloji bormi hozir? Albatta, bajonidir ko'rsatib beraman. Albatta. Biz mahorat darsiga navbatni bermoqchimiz. Albatta, bu jarayon menga juda ham qiziq bo'lyapti hozir. Albatta. Mayli, ko'rsatib beramiz hozir. Tezroq. Qanday taqinchoqni hozir yasab ko'rsatib bermoqchisiz? Hozir zirak yasashni ko'rsatmoqchiman. Milliy uslubdagi, milliy va zamonaviy uslub. Milliy zamonaviy uslubdagi zirak yasab ko'rsataman. Bizga kerak bo'ladigan maxsus asboblar, kerakli munchoqlar. Munchoqlar. Buni didga ko'ra tanlasa ham bo'ladi. Va mana shunday simlar va xalqachalar va mana bunday asoslar kerak bo'ladi. Ishimizni munchoqlarni simga o'tkazib, asoslarga ulashdan boshlaymiz. Feruza diqqat bilan kuzatadilar sizni. Bu narsani yasash unchalik qiyin emas. Xohlovchi insonlar uyda o'tirgan holda ham o'zlari uchun yasab taqishlari mumkin. Demak, bizni tomosha qilayotgan barcha ayollarimizga diqqat bilan tomosha qilishingizni maslahat bergan bo'lardik. Aynan feruza rangli toshlarni tanlabdilar. Feruza rangli toshlarni tanlaganimiz sababi qadimgi taqinchoqlarimizga e'tibor bersangiz ham, asosan feruza rang va yoqut ranglardan va koral toshlardan foydalanishgan. Nima uchun aynan shunday ranglardan foydalanishgan? Bu toshlar va ranglar odam salomatligiga juda ham yaxshi ta'sir ko'rsatadi, hamda ayollarga boshqacha chiroy baxsh etadi. To'g'ri. Bilasizmi, shu o'rinda bir savol tug'iladi. Bu taqinchoqlarning o'zi umuman inson salomatligi uchun foydasi bormi? Albatta, kumush va tilla buyumlar, umuman taqinchoqlar asosan ayollarga foydali jihatlari sog'lik tarafdan ko'p, bu isbotlangan tibbiyotda. Undan tashqari, har bir chiroyli taqinchoq taqqan ayolning kayfiyati ko'tariladi. To'g'ri, bu juda ham to'g'ri. Va bu borada uni kayfiyat ko'tarilgandan keyin sog'ligiga yaxshi ta'sir qilishi ham. Shaxsan o'zim bu narsani juda ko'p sinaganman. Men ham o'zim sinaganman bu narsani. Gapirdingiz. Demak, biz hozir qaysi jarayonda davom etyapmiz? Biz hozir simlarga munchoqlarni o'tkazish jarayoni, undan keyin esa bularni maxsus metalga ulab chiqiladi. Bilasizmi, qadimda shu taqinchoq taqayotganda juda ham muhim bo'lgan bir jihatlar bo'lgan ekan. Ya'ni kim ayollarni turmushga chiqqanligi va ularni farzandlarini soni, hatto shularga ham e'tibor qaratishgan ekan. Shu rostmi? Shu rost. Masalan, tilla qoshlar balandligi, pastligi, uni toshlari shunga qarab ayollarni yoshi, uni turmushga chiqqan yoki chiqmaganligi shunga qarab farzandlari nechta ekanligi shunaqa bo'lgan. To'g'ri. Shunaqa bo'lgan tarixda. Mana simlarga munchoqlarni o'tkazib oldik. Keyingi jarayon esa maxsus xalqa yordamida munchoqlarimizni asosga ilib chiqamiz. Taqinchoq yasayotganingizda uni ranglariga qay darajada e'tibor berasiz? Ular ko'proq
ana shu taqinchoq yasayotgan insoningizni liboslariga mos tush kerakmi yoki yuz tuzilishlarga, xarakteriga? Hamma narsasiga mos tush kerak bo'ladi. Agar libos tayyor holda bo'lsa, libosiga moslab yasaladi. Yoki kim, masalan, o'sha inson qanaqa rangni xohlagan, shuni so'ragan holda yaratib beramiz. Ziragimiz tayyor bo'ldi? Tayyor bo'ldi. Deyarli tayyor, ha. Mana bu ilmoqni ham ilib olgandan keyin juda ham chiroyli. Sizda taqib ko'rish imkoniyati bor. Albatta. Hozir. Qalay. Meni chiyomaymi? Yarashdi. Yarashdi. Bunga moslab libosni tanlasak. Aynan bu meni nafaqat meni, balki mehmonimizni ismlariga mos ravishda Feruza toshlardan qilindi. Yarashib, tabiiy hol Sardor. Shuning uchun ham shu toshni yaxshi ko'raman, ismimga mos bo'lganligi uchun. Albatta. Juda ham chiroyli. Yana bir bor tashrifingiz uchun katta rahmat. Agar bizni tomosha qilayotgan muxlislarimizga tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Taklif uchun sizlarga ham rahmat va bugungi festivalimizga hamma teletomoshabinlarimizni, hammani taklif qilamiz. O'zingiz uchun berilgan har qanday imkoniyatdan foydalanishingiz bu baxt sari tashlagan yana bir qadamingizdir. Biz ham bizga berilgan fursatlardan unumli foydalanishga harakat qildik va o'ylaymizki, muxlislarimizni kayfiyatlarini biroz bo'lsa ham ko'tara olgan bo'lsak, biz bundan xursandmiz. Mana shunday a'lo kayfiyatda boshlangan tong ishlaringizga rivoj, oilangizga qut baraka keltirsin. Biz siz bilan xayrlashmaymiz, balki bugun barcha-barchangizni O'zbegim milliy qadriyatlar festivalida kutib qolamiz. Shirchoy yorqin lahzalarga boy.